Assalomu alaykum. Bugun siz bilan 54-56 razmerga bambuk matosidan ayollar lozimini eng oson usulida tikishni o'rganamiz. 1 metr matodan chiqadi aslida. Eni juda 50 bo'lgani uchun bambuk matosi. Men 90 santimetr oldim bu kishining bo'yi pastroq bo'lgani uchun. Son aylanası ölçüp olunadı. 2'ye bölüp 5-6 cm koşuladı. Mende 45 çıktı. Böksa kengliği aylanası olunadı. 4'ye bölünadı. Bunca 5-6 cm koşulgandan ki 38 cm çıktı mende. Örtası öğündüsü, çot öğündüsü 4 cm oldu. Katta razmeri bölsem 34 oldu. Çünkü paskı çözüleyip osulup koymaz video için. Bu çözüladigan mato, mana shunday qilib yarim dumaloq qilib chizib olamiz. Lozim tepasi 23 cm. Keyin qancha qoqlasa yana. Keyin nuqtalarni mana shunday qo'yib santimetrni to'g'ri emas, sal qiyaroq qilib chizib olamiz. Mana shu strelka ko'rsatayotgan joy 1 yoki 1.5 cm kesib tashlaymiz. Osilmasligi uchun to'g'ri chizib emas, qiyalatib kesib olamiz. Yani adaşı doğru taşımakla. Bu 2 cm tepesi pası 2 cm'dan kaytadı fırsatı ötü yaptım. Patini tepe kakaratı boğanman. Materyal o karıp görünmesi için sal. Koral oğlu çirolu görünüşü için. Endi tikishni boshlaymiz. Birinchi lozim o'rtasini ustma-ust qo'yib tikib olyapman. O'rtasini chot deydimi? Kim nima desa, o'zi biladi. O'rtasini birinchi qo'shib tikyapman. Ustma-ust qo'yib 1 cm tikish haqqi tashlab tikyapman. Bu arada kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling. Video yoqsa like bosing. Savolingiz, fikringizni kommentariyada qoldiring. Videonu foydali deb o'ylasangiz, do'stlaringiz, do'konalaringizga ulashing. Ikkinchi tomoni ham xuddi shunaqa 1 cm tikish haqqi tashlab tikib olyapman. Bu matoni tikayotganda tikishini maydaga qo'yib tikish kerak. Katta-katta tikilsa bir pasta sotilib ketadi. Shuning uchun mayda tikishga qo'yib erinmasdan tikish kerak. Salgina çözüp ham tikish kerak. Har qanday çözüladigan matoni men shunday qilib tikaman. Mana tikib oldim, endi avvalroq qilib olamiz. Mana o'rtasini tikkan joyimda avvalroq qilib oldim. Keyin tepa qismi mana ikkinchi tomoni. Tepa qismi rezinka uchun qaytadigan joyini ham avvalroq qildim. Keyin lozim pasini ham mana lozim pasi bu ham avvalroq qilingan. Mana shunday qilib 2 cm qaytarib avvalroq tikkan tikishimizni ustidan tikkanimiz ma'qul. Buni ham mayda tikishga qo'yib tikish kerak, bo'lmasa yuvganda, kiyganda tikkan joylarimiz, choklarimiz chirsillatib sotilib ketishi mumkin. Shuning uchun mayda tikishda keyin avvalo ustidan tikkanimiz ma'qul. Ikkinchi poychasini ham pastini tikib oldik. Mana. Endi tepa qismini, rezinka o'tkazadigan joyini 2 cm qaytarib tikishni boshlagan joyimizga zaxlit beramiz. Keyin buni ham avvalo ustidan tikib olamiz. Aylantirib tikib bo'lgandan keyin tugagan joyiga 1 cm joy tashlab, keyin yana zaxlit berishimiz kerak. Lozim tikish haqidagi videolarim juda ko'p. Atlaslardan, paplinlardan tikkanman, bemalol kanalimga kirib ko'rishingiz mumkin. Opisaniyada ham qoldiraman.
Mana tepada oq chiziqam bo'lib chiqib turadi. Bemalol kirishingiz mumkin. Har xil usullari bor. Bu eng oson usuli bu. Faqat katta razmerda ko'rsatyapman. Endi mana shunday qilib lozim pastidan 1 santimetr tik shaqqa tashlab, zakrit berib tikib olamiz bu ham. Mayda choqqa qo'yib tikilamiz. Boya aytganimdek. Bir narsani aytib o'tishim kerak. Faqatgina shunaqa cho'ziladigan matodan katta razmerga bunaqa lozim kish mumkin. Paplin shtapellardan cho'zilmaydigan matolardan bunaqa tikib bo'lmaydi. Kiyish juda noqulay katta razmerlar uchun. Uning uchun yana xudo xohlasa keyingi videolarimda katta razmerlar uchun o'rtasiga shtag deyiladi, bir xillar ov deyiladi. Ana shunaqa qo'shib tikishni ko'rsatib beraman. Mana averlo qilib oldim tikkan joylarimda. Endi averlo pasini qanday qilib atrabotga qilishni o'z ko'rsatib beryapman. Mana shunday ilgich bilan to'qiladigan ilgichlarda eng ingichkasi bu. Eng ingichkasini mana shunday averlo tikilgan joyini iplar orasidan kirgizib, ipni ilashtirib tortib olamiz. Aslida avello yeng uchlariga, lozim pastiga, ko'ylak pastlariga mana shunaqa qilish kerak. Keyin iplar chiqib xunuk bo'lib qolmaydi. Agar qaytadigan bo'lsa shart emas, agar mana shunaqa joylar bo'lsa mana shunaqa qilish kerak. Buni ham ko'rsatib beryapman. Qoida bo'yicha shunday qilish kerak avello qilingan joylarni. Keyin tep-tek sib, chiroyli bo'lib turadi. Mana ko'rib turganingizdek, ochilib iplari chiqib qolmaydi. Mana lozimimiz ham tayyor. Uttuklab olamiz yaxshilab. Lozimimiz tayyor. Rezinga o'tkazib olamiz bo'ldi shu bilan. Bu usulda mayda razmerlarga paplin shtapellardan tiksak bo'ladi, lekin katta razmerga bunaqa fasonda tikib bo'lmaydi. Tikib kiyadiganlar ham bor, lekin juda noqulay bu, chunki boshqa materiallar cho'zilmaydi, bu sal torlik qilishi mumkin. Kiya oladiganlar ham lekin bor. Lekin odatda noqulaylik tug'diradi. Endi rezinkamizga ruslar blavka deydi, o'zbeklar bo'sh igna deydi, nima deydi o'zbek tilida. Shunaqa narsa qadaymiz, mana shunday qilib aylantirib o'tkazib olamiz. Mana shu ignamiz o'zbek tilida qanaqa atalishini biladiganlar, aniq biladiganlar bo'lsa menga ham kommentariyda yozsangiz bilsam yaxshi bo'lardi. Kirgan joyimizdan yana aylanib qaytib chiqaramiz. Rezinkani shu yerdan tikib olamiz. Moshinkaga tiksak yaxshiroq bo'ladi. Qaytadan zakrit beraverib qalin qilib tikib olamiz. Shu bilan lozimimiz tayyor. Agar videom foydali bo'lgan bo'lsa xursandman.